Qadırlıq qeyrindaşlar, Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qısqan qarşı alırıq. Ən aldı bilan xəbərlərimizdən qısqaça məzmununu tanıştırıb ötürüz. Hökumətnin İslam Həmkarlıq Təşkilatını ayıplab elan qılğan axbaratı türlük mətbuatlarda təfsili xəbər qılındı. Atalmış Şinjan Xalq Qurultayı Daimi Komiteti yangi belgileme elan qılğan. Amerika Dəniz Armiyasının bir əskeri Xitayğa Amerikanın inçikə hərbi uçurlarını yetkizganlik üçün jazolanğan. Tövəndə təfsili məzmununu diqqətinizə sunumuz. Şərq Türkistan sürgündə hökumətinin yaxında İslam Həmkarlıq Təşkilatının Xitay bilan bolğan münasibətini texmi qoyuqlaşdırışını məqsəd qılğan Xitayning Şərq Türkistandakı qorchiqi Xitay Kompartiyası Daimi Komitetining a'zosi Elzat Ahmadjon bilan jiddiyda o'tkazgan yig'inini ayblab e'lon qilgan axboroti dunyoning har qaysi joylaridagi matbuotlarda keng turda xabar qilindi. Hindiston News Vibes xabar turida 6 yanvar kuni mundaq deyildi. Washingtonda turishliq Şərq Türkistan sürgündə hökuməti İslam Həmkarlıq Təşkilatının 200-liligiga diqqət qildi. 57 İslam dövlətinin vəkillərindən təşkil tapqan İslam Həmkarlıq Təşkilatının Xitayning Şərq Türkistandakı musulmonlarga yurgizib atqan irqiy qirg'inchilikqa qaramay, Xitoy bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirishini aybladi. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti İslam Həmkarlıq Təşkilatıga Xitoyning ishg'ol qilib olgan Şərq Türkistandakı musulmonlarni va islomni vayron qilish qilmishlarini eskartdi. Ve Müslümanlar dünyasının nima uchun bu vahşiliklarga sukut qildiganligini so'radi. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti bayonotida İslam Həmkarlıq Təşkilatının baş katibi Hüseyin İbrahim Tahaning ishg'oliyat ostidagi Şərq Türkistandagi Xitoy Kompartiyasi komitetining doimiy a'zosi Elzat Ahmadjon bilan jiddiyatdagi İslam Həmkarlıq Təşkilatı baş katibat boshqarmasida yig'in chaqirganligini qattiq ayblaymiz. İslam Həmkarlıq Təşkilatı bilan Xitoy Xalq Cumhuriyeti o'rtasidagi texnik ko'p hamkorlik va munosabatni kuchaytirish muzokara qilingan bu yig'in Xitoyning musulmonlar ko'p sonliqni egallaydigan Şərq Turkistonda ilib berayotgan mustamlikachilik, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat harakatini davomlashtirayotgan vaqtda ejildi. Bu vahşiliklar 16 mingdan ortiq masjidning buzilishi va taqilishi, namoz, Ramazon ibodatlari, hatto musulmoncha salom va ismlarning cheklanishi va millionlagan musulmonlarning jazo lagerlari va turmalarga keng turda qamalganligini o'z ichiga oladi. Şərq Türkistan sürgündə hökumətinin Mədəniyyət, Maarif və Dini İşlər Ministri Adil Abdulhamid Əfəndi Şərq Türkistan sürgündə hökuməti İslam Həmkarlıq Təşkilatının Xitay Kompartiyası və onun işğal ostidagi Şərq Türkistandakı qorchiqi bilan bo'lgan hamkorligini kuchlik ayblaydi. Bu ochiq-oshkora xiyonat, islom prinsipiga xiloflik qilganlik. Biz ishg'oliyat ostidagi Şərq Türkistandagi insonparvarlik krizisini hal qilish uchun İslam Həmkarlıq Təşkilatı və onunğa a'zo davlatlardan jiddiy qayta ko'rib chiqishini, harakat qo'llanishini talab qilamiz. İslam dunyosi bundaq cho'ng adolatsizlik oldida sukut qilmasligi kerak dedi. Şərq Türkistan sürgündə hökumətinin Cumhur Rəisi Məmtəmin Əla əfəndi İslam Həmkarlıq Təşkilatının Xitoy Kompartiyasının vəkilləri bilan bo'lgan munosabatiga cho'nqur ko'ngil bo'lganligini bildirib, bu yig'in İslam Həmkarlıq Təşkilatının atalmış Şinjandagi krizisga tutgan pozitsiyasındagi kishini andishiga soladigan yo'nalishiga vakillik qiladi. İslam Həmkarlıq Təşkilatı zolimlarning qo'llovchisi emas, ezilgan musulmonlarning ovozi bo'lishi kerak. İslam Həmkarlıq Təşkilatıdan Şərq Türkistan xalqining Xitoy ishg'oliyatidagi qiyinchiligini, azob-uqubatlarini yo'lliqlashtirish uchun xizmat qiladigan diplomatik tashabbuslarda bo'lmay, balki jiddiy, diqqatli va samimiy bo'lishini talab qilamiz dedi. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti İslam Həmkarlıq Təşkilatı və onunğa a'zo davlatlarni o'zlarining Xitoy Kompartiyasi bilan bo'lgan maydoni va munosabatini qaytadan o'ylanishga, ularning harakatini islom prinsipi, kishilik huquq va adolatning qimmat qarashi bilan moslashtirishga chaqirdi. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti Şərq Türkistandagi turk xalqlarini mustaqillik, erkinlik va adolatga erishtirish va'dasiga sodiq bo'lib, xalqaro jamiyatni Xitoyning Şərq Turkistonda ilib berayotgan mustamlikachilik, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat harakatini ayblashga va uni to'xtatish uchun tadbir qo'llanishga chaqiriq qiladi. Şərq Türkistan sürgündə hökumətinin aytishicha, Xitoyning Şərq Turkistondagi mustamlikachilik, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat qilmishi xalqaroning ayblashiga uchragandan keyin Xitoy diplomatik aloqasini musulmon davlatlar va Islom Həmkarlıq Təşkilatıga o'xshash tashkilotlarga kengaytirib, atalmış Şinjanda ilib berilayotgan harakatini inkor qilishga uringan. Şərq Türkistan sürgündə hökumətinin e'lon qilgan axboroti boshqa yana BNN Breaking xabar tori va Breitbart xabar torida 5 yanvar kuni tafsiliy xabar qilindi. Xitoyning tashviqot koni bo'lgan Yer shari vaqt gazetining 5 yanvar kunidagi xabariga qaraganda, atalmış Şinjan Xalq Qurultayı Daimi Komiteti e'lon qilgan atalmış belgilama
tashkilot va shaxslarning atalmish diniy oshqulliq va atalmish terrorlikni tashviq qilish, tarqitishini cheklagan. Atalmish milliy ittifoqlikning buzilishi, jamiyat tartibining qalayimqonlashishi, hokimiyat, adolat, ma'rif va boshqa davlat sistemasiga din nomida to'sqinlik qilishmi ma'ni qilingan. Xitoyning yangi belgilamasiga asoslanganda diniy maktablar o'zlarining ma'rif usulida Xitoycha alayidalik bo'yicha mengishi kerak ekan. Kelgusida yangidan selinadigan, remonat qilinadigan yoki kengaytiriladigan diniy so'rinlar, masalan, binokorlik, haykaltarashlik, rasm va bezakchilik qatorliqlarda cho'qim Xitoy uslubi, Xitoy alayidligini aks ettirishi kerak ekan. Bayonotda atalmish Şinjan'da diniy qurol qilgan terrorizmning mavjudligi bayon qilingan. İsmini oshkorlashni xohlamagan mutaxassislar Yer shari vaqt gazetiga yangi belgilama Xitoyning asosiy qonunida kafolatga ega qilingan din erkinligini diqqatga olgan degan. Xi Jinping 2016-yili ishg'ol qilib olgan atalmish Şinjan'da musulmon turk xalqini nishon qilgan etnik tozalash elib borgan. Avstraliya strategik siyosat tadqiqot o'rni atalmish Şinjan'dagi vayron bo'lgan yoki buzilgan masjidlarning sonining 16 ming yoki barliq islom dini duo tilovat o'rinlarining 65% ekanligini mo'ljallaydi ekan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti irqiy kamsitishni tugutish komiteti yaqinda Xitoyning atalmish Şinjan'dagi Uyg'urlarga qaratilgan kishilik huquq dafsanchiligini darhol tekshirishni talab qilgan. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar ministri Salih Xudoyor apandi ijtimoiy axborot supsi X'da buningga inkos qaytirib, garchi Xitoy ishg'ol qilib olgan Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik harakatini zo'r darajada kuchaytirayotgan va xitoylashtirish siyosatini yangilayotgan bo'lsa-mu, dunyoning diqqati O'rta Sharq va boshqa joylardagi krizisga markazlashdi dedi. Amerika dengiz armiyasining bir askari Xitoyga Amerikaning inchki harbiy uchurlarini yetkazganlik uchun jazolangan. Amerika Adliya Ministerligi ommaviy ishlar ishxonasining 8 yanvar kuni bildirishicha, Amerika dengiz armiyasining bir askari para elish badaliga Xitoy Kompartiyasi axborot xodimiga Amerikaning inchki harbiy uchurlarini yetkazganlik uchun 27 oylik qamoq jazosi va $5500 jarimani to'lash jazosiga uchragan. Sud mahkamasining hujjatiga qaraganda, Kaliforniya shtatining Monterey bog'chasidan 26 yoshlik odatdagi harbiy amaldor Wen Hingzhou, yana bir atilishi Thomas Zhou 2023-yil oktabrda Xitoyning bir istihborot xodimi bilan til biriktirish va para elish jinoyati bilan ayblangan. Adliya Ministerligi Davlat bexatarlik bo'limining bosh taftish yordamchisi Mateo Olsen Zhou vatanini qo'g'dash uchun bergan qasamnomasiga xiyonat qildi va Amerika armiyasida vazifa o'tayotganlarga xatar elib keldi. Bugun bu jinoyatlar javobgarlikka tortiladi. Adliya Ministerligi Xitoy hukumatining davlatimizning bexatarligiga buzg'unchilik qilish tirishchanligiga qarshi turish, bu tirishchanliklarning bir qismi sifatida qonunimizga xiloflik qilganlarni javobgarlikka tortish qaroridan yanmaydi dedi. Dengiz armiyasi jinoiy ishlar razvedka qilish idorasi alayda turish ishxonasining mas'uli alayda xodim Angel Cross, dengiz armiyasi jinoiy ishlar razvedka qilish idorasi davomli o'zgacha qonun ijro qilish va josuslikqa qarshi turish organlaridan foydalanib, davlat bexatarlik uchurlarimizga daxli ta'ruz qilmoqchi bo'lganlarni qattiq tekshirdi. Biz Federatsiya tekshirish idorasi va Adliya Ministerligining bu uzun muddatlik tekshirishga moyillik yordam berganligidan minnatdormiz va davomli hamkorlik o'rnatganligimizdan mamnun degan. Xonimi portidagi Venjura Naylik dengiz armiya bazasida ishlaydigan Zhou 2021-yil 8-oydan 2023-yil 5-oygacha bo'lgan oralikda ayrim holda 14 qatim Xitoy axborot xodimidan kam deganda $14,866 para olgan. Amerika dengiz armiyasining mashg'ulot bexatarligi, harbiy mashq, manevr va halqaliq ul asliyalariga munosabatlik sezgir ommaga oshkora bo'lmagan uchurlarni harbiy va dengiz asliyalariga kirib maxfiy holda yiqqan va Xitoy axborot xodimiga yetkazgan. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar ministri Salih Xudoyor ijtimoiy axborot supsi X'da buningga inkos qaytirib, 27 oy turmada yetish va $5500 jarimani faqat belikiga birini urish hisoblanadi. Xitoy uchun josuslik qilish vatanga xiyonat qilish qilmishidir. Bu xil xiyonatni unumli turda to'xtatish uchun muddatsiz qamoq jazosi, hatto o'lim jazosi berish kerak dedi. Xiyoliy janglar bilan avar qilish mustamlikaning planidir. Dushmanga zarba berishning o'rniga o'zimizni mudofaa qilish bilan cheklanib qolishimiz bizning ideya to'qinishimizdagi qiyinchilik hisoblanadi. Dushman bizni avar qilish va mashg'ul qilish uchun parcha-parat ideya kurashlarini va xiyoliy janglarni uzmay yasab chiqib turadi. Biz bo'lsak, buningga qarshi inkos shaklida parcha-parat ideya to'qinishlari va xiyoliy janglardan o'zimizni himoya qilish bilan mashg'ul bo'lib, jiddiylashib ketamiz.
Planlıq hərəkət nəzəriyyəsi arqılıq düşmənə həqiqi taqabül turub, dünyada mövcud ikənligimizni isbatlay almasaq, bizni 20-ci əsrinin taşlandıq insanları qatarıga tizib qoydu. Yəni xalqaro cəmiyyətning bulun puçqaqlarında yaşaydigan insanlarga aylandırıb qoydu. Mustamlaka kuchlari bizning istilimizdagi bu xil g'alati mijozni yaxshi bilganligi uchun bizni dunyo jamiyatidan ayirib etish maqsadida haqiqiy kurash maydonidan va o'z kurash maydonimizdan ayirib etishga urinadi. Mustamlaka kuchlari har xil ideya to'qinishlari paydo qilib, xalqni bo'lib etishga va ichki jidal majra tug'dirishga urinadi. Shundaqla fikriy va moddiy jihatdagi imkoniyatlarimizni xiyoliy jang maydonlariga so'rab kirish uchun plan tuzadi. İdeya to'qinishida haqiqiy jang maydoni bilan xiyoliy jang maydonini ayira olmaganda yoki haqiqiy ideya to'qinishi bilan parch-parcha to'qinishlarni farqlantira olmaganda Qur'onning sadosini va jangning ovozini anglaymiz. Biroq biz sehrli qo'llar yasab chiqayotgan ko'langiga qarshi jang qilish bilan avor bo'lib, kuchimizni yutirib qo'yayotganligimizni his qila olmay qolamiz. Cemiyetshunos mutafakkur Malik Nabining fikrlaridan o'zindilar. Bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'p rahmat. Kelar qitimqi programmamiz ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.